Yo'q, men ishdaman, o'rtoq, keyin onasini emsin. Nima bo'ldi? Charchadim. Nimadan charchading-cha? Nimadan charchading? Voy, 12 soat ishdaman. Dam kunimni kutib charchadim. Oyligim qachon tushadi deb o'ylab charchadim. Yo, mani hayotim bir xil. Ish, uy, ish, uy, bir xil yashashim kerak. Yo, bolalarimga ham tuzukroq ota bo'la olayotganim yo'q. Yo, mana mashina olgim keladi. Uyimni remont qilib yaxshi yashagim keladi mani ham. Yo, menda bir xil o'tish kerak hayotim. Og'aynilar, akalarim, uydagilar hayoting qanaqa yaxshimi deganda, hammasi zo'r menda deb aldab yashashdan charchadim. Tushunyapsanmi? Mana og'aynilarim dachaga ketishdi. Yo, men ishda bo'lishim kerak. Men olmalarni taxlashim kerak, men olmalarni. Qachongacha men odamlarga havas qilib yashayman, o'rtoq? Sanjar og'ayningdan borarkanmi? Borsa kerak. Ishini zo'r qilib oldi, oyligi ham 20-25 million. Da. Mana maza qilib yashayapti, o'rtoq. Havas qilaman o'sha bolaga. Zo'r mashina olib oldi. Uylarni ham cho'tki qilib remont qilib oldi. Lekin oilaviy sharoit qanaqaligini bilasan? Xotini bilan ajrashdi. Buzuv chiqdi. Farzandini bir haftada bir marta zo'rg'a ko'radi. Adasini mazasi yo'q. Ikkita pochkalari ketgan. Har kuni qon almashtirishga banisaga yuguradi. Shuncha ish ko'rgandan keyin onasini ham mazasi qochadigan bo'lib qo'yadi. Lekin undan ham yaxshimisan deb so'rasang, hammasi zo'r deb aldaydi. Lekin sen aldamayapsan. Senda hammasi zo'r. Rostdan zo'r. Uyga borsang ota-onang yoningda, farzanding, ayoling, ro'zg'oring but. Muhimi hammaligi sog'lom. Sen bo'lsa gapirayotgan gapingni qara. Haliyam Sanjarga havasing kelyaptimi? Nolib qo'ydim, ha. O'zing kelib olgan bo'lsang ish qil. Suvlarni tashiylik. Turshik.